Sohbattan keyin bir yoshi ulug' inson mana shu tomonda o'tiribdi. Sal sohbatdan o'tib-o'tdi tekkan shekil nazarimda oynada asl basharani ko'rib qolgan shekil domla dedi. Tabay dedim. Mani yoshim 72 da siz menga aytingchi, men qaysi gunohim uchun namoz o'qishligim kerak dedi. Bu haqiqatda bu tavba deydigan gap bu xudo asrasin 72ga chiqqan odamni oldidan chiqayotgan gap. Bu tavba deyişke arzigulik ya, astagfirullahke arzigulik ya. Yani miğidim da kulüp koyu yaptı, damlanı bakladın mı digen de kulüm da atırırken da kibirlenip karak koyu yaptı. Ben bildim ki bu saval avaram kimlergedir verilgen, kaçırdı damlalarını matkı yani. Ben ettim hangi saval verdiyiz, çünkü adam yedi damla nümedirikillerdi para tuttu. Savolingizga savol bilan javob beraman, maylimi dedim, mayli dedi. Mayli, asabiylashib ketyapti. Mayli deyapti-da. Sizga savolim shuki, siz 72 yosh bo'lib osmondan tushdingizmi yoki sizni ham ona tuqqanmi dedi. Ha, meni ham ona tuqqan, ha, yashang. Onangizni 9 oy 9 kun ko'tarib, ikkita yo'lda o'rtasida hayot bilan mamot o'rtasida turib sizni tug'ib, tug'ilgan kuningizdan boshlab onangizga uchun fakat dargisar bo'lgansiz. Ne kecha, ne kunduz tinchlik bermagansiz. Onangizni birinchi maqsadi sizni to'q qilish, sizni tagingizni tozalash, sizni uxlatishdan maqsad boshqa bo'lmagan shu. Shu bolam katta bo'lsa namoz o'qib, meni duo qiladi, orqamdan tilovat qiladi, xizmatimni qiladi degan o'ylab, o'sha xizmatga majbur qilgan. Siz kim bilan yotib, kim bilan turgansiz, nima yeb, nima ichgansiz, menga qorong'i, lekin bitta gunohingizni bilaman. Aytaymi dedim, ayting dedi. Onangizdan dunyoga kelib, onangizlarning ko'ksilaridan oppoq chiqayotgan sutni emib, 2 soatdan keyin o'sha oppoq sutni orqangizdan axlat qilib, najosat qilib chiqargansiz. Gunohingizni yaxshilab quloqingizga isirg'a qilib taqvoling. Onangizlarni non yeydigan tabarruk qo'llarini o'sha axlatingizga urishga majbur qilgansiz dedi. Bolam tagi bulg'anib qopti deb erganmasdan, hazar qilmasdan onangiz bechora sizni necha martalab shu xizmatni qilgan? 2 yil, 2 yarim yil oshiq shu xizmatni qilgan. Yo o'zingiz to'xtang ona deganmisiz? To'xtang, men o'zim hojat qilaman, o'zim tozalayman deganmisiz? Pampers bormidi? Sizga yana qaysi gunohingizni aytib beray dedim, bechorani boshi qontaqdan tayiga tushib ketdi. Karillayotgan odamning ahvoli shu ahvolga tushdi. Alloh taolo aytadiki, ey bandam, kimga kibr qilsang qilaver, illo menga emas deydi. Kim bilan hazillashsa hazillash, illo men bilan hazillashma deyapti. 7 oylar o'tdi, masjidda Qur'on o'qib o'tirsam, bir yigit keldi, brasletni taqqan, trosa taqqan, mashinapastan, bu yerda domla kim dedilar. Imomni so'rayapsizmi? Ha, imom. Hozircha men dedim. Nima xizmat desam, dadamlarni ancha manzalari yo'q, bir dam soq qo'ymasa bo'lmaydi. Men endi o'zimdan qochirish niyatida men dam solganlarimni hiç tuzalganini eslolmayman. Birorta normal neyro domlaga dam soldira qoling deb o'zimdan endi qochirmoqchi bo'lsam, ahvol chata ulgurmasligimiz mumkin dedi. Uy qayerdasan palon joyda. Qara 2 soatcha vaqt bor, peshinga mayli boraylik. Ki bordik 3 etaj uy. Xolga kirsang hojatxonani qida anqib sasib turibdi. Xolda, uy ichida. Endi aytibdi-ki, bolalar najosat qilgan bo'lsa beparvo qolganmi tozalamay. Koridordan kiryapmiz, xil ikki hissa ko'paydi. Bir xonaga kirdik, hatto to'nimni shundoq dimog'imga bekitishgacha majbur qildim, chunki o'tdagi hidga chidab bo'lmaydi. Karavotda birov yotibdi, qaraganim yo'q, stol qo'yib qo'ydi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin deb surai Fotihani boshlab, bu dam solayotgan kim ekan deb qarasam, 7 oy oldin qaysi gunohim uchun namoz o'qishligim kerak degan inson axlatiga qorishi bo'ladi. Butun hamma yog'iga axlatini chapilab tashladi. Libosi bormi, boshqasi bormi? Alhamdu shu tiqildida mana shu yerda Ar-Rohmanir Rohim yo'q. Qidiryapman, izla, yig'layapman, Parvardigor, 72 yoshga yetib, 72 yilda qo'lga kiritgani shumi? Sani dargohingga shu ahvolda boradimi? Najosatga qorishibi bu aziz inson bende şu ahvalde sana dergahınge baradı mı? Sen bu insanı sen ozi cennette koyasan mı şu ahvalde borsa de? Şu ne kadar? Yığlayan ben, hayalımda Ar-Rahmanir-Rahim'i kıdırıyam ben. Ve Kuday Tala kilitirip koydu Ar-Rahmanir-Rahim. Yasin yarı indi. Şu ne kadar? Cale buran kılıp suke yaptı.
Onayan kom yaptı, dodayan kom yaptı, oğulları yok çıkıp etken. Menge karab, şuna hangi soku yaptı dedi. Kuzi kasasından çıkıp etken. Kuda ozayın rahim vergen, sabır vergen de Yasin'le okuyordum ben. Onayını palandı, yarıma geçirdi, yarım işe de kaldı, yarıma çıkıp etti, gup eti bulu oldu. Cenab-ı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kemâ te'işûne temutûne, kemâ temutûne tuhşarûne diyenler. Dünyada kandoğu yaşasın, kuddüşün doğu ulesen diyenler. Velvalillah şunu.